savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, Arslonning yosh Po'latning yoshidan qanchadirga katta va bizga aytilganki, Arslon 2 yil oldin tug'ilganda edi, ya'ni yoshi 2 taga katta bo'lganda edi va Po'lat 2 yil keyin tug'ilganda edi, ya'ni yoshi 2 yoshga kichik bo'lganda edi, ularning yoshlari orasidagi farq 5 yosh bo'ladi dedi. Ya'ni hozir qanchadir farq bor har ikkalasida. Demak, Arslonning yoshi yanada ortyapti, Po'latning yoshi esa yanada kamayapti. Demak, farqi bizda yana oshib ketyapti. Demak, oshishi esa bizda 2 qo'shsak 4 yosh farq bo'ladi. Demak, boshida qanchadir farq bo'lgan va 4 yosh farq qo'shib jami 5 yosh farq chiqyapti. Demak, boshidagi farqni topish uchun 5 dan 4 ni ayiramiz. Ya'ni 1 yosh farq bo'lgan. Shunda 1 yosh farqqa mana bu yerdagi 4 yosh farq qo'shilib jami 5 yoshga farq qilib qoladi. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi bizda. İkinci savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, x ga y qo'shsak 14 ga teng, 2x ga 3y qo'shsak 33 ga teng. Demak, sistema ishlashimiz uchun sistemaning birinchi tenglamasini, ya'ni x qo'shilgan y teng 14 ni ikkalasini ham tenglamaning ikki tarafini 2 ga ko'paytiramiz. Demak, 2 ni x ga ko'paytirsak 2x bo'ladi, 2 ni y ga ko'paytirsak 2y bo'ladi, 2 ni 14 ga ko'paytirsak 28 bo'ladi. Va ikkinchi tenglamani uzun yoza olamiz, ya'ni 2x qo'shilgan 3y teng 33 va pastdagi tenglamadan tepadagi tenglamani ayiramiz. Demak, 2x dan 2x ayirsak 0 qoladi. 3y dan 2y ni ayirsak y qoladi va 33 dan 28 ni ayirsak 5 chiqadi. Demak, y soni bizda 5 ga teng. Demak, tenglamani birinchisiga yopib qo'yadigan bo'lsak, x ga y qo'shsak 14 bo'lishi kerak. Demak, x ga 5 ni qo'shsak 14 bo'lishi uchun bizda x 9 ga teng bo'lishi kerak. Bizdan x y dan qanchaga katta deyilgan? Demak, x 9, y esa 5. Ayiradigan bo'lsak, 9 dan 5 ni bersak 4 ga katta ekanligini topib olamiz. To'g'ri javob esa bizda A javob bo'ladi. 3-savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, binoning, demak, 1-qavatdan 4-qavatgacha bo'lgan masofa 12 metr deb berildi. Ya'ni 1-qavatdan 4-qavatgacha bizda 3ta oraliq bor. Demak, 3ta oraligimiz 12 metrga teng. Bittasini topish uchun 12 ni 3 ga bo'lsak 4 metr chiqadi. Endi 1-qavatdan 8-qavatgacha qancha metr masofa bor deyilgan? Demak, 1-qavatdan 8-qavatgacha bizda 7ta oraliq bo'ladi va har biri 4 metrdan bo'ladigan bo'lsa 7 kara 4 28 metr masofa bo'ladi. To'g'ri javob esa bizda A javob ekan. 4-savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, 50 dan katta va 81 dan kichik bo'lgan sonlarni yozishda nechta 6 raqam ishtirok etadi deyilgan. Demak, 50 dan katta va 81 dan kichik sonlar orasida 6 raqam qatnashadi degan sonlar bular 56 da, bitta 60 da, bitta 61 da, bitta 6, 62 da, bitta 63 da 6 bor, 64 da bitta, 65 da bitta 6 va 66 da 2 ta 6. Ikkalasini qo'shishimiz kerak. 67 da bitta, 68 da bitta, 69 da bitta va 76 da bitta. Jami bo'lib bizda 13 ta 6 raqami bor. To'g'ri javob esa bizda B javob bo'ladi. 5-savolimizning yechimi demak, koptok 100 metr balandlikdan tashlandi va har bir keyingi ko'tarilishi oldingi ko'tarilishining 5 dan 4 qismicha ko'tarilyapti. Demak, 100 metr tashlangan bo'lsa, birinchi tegishdan keyin u 100 ning 100 metrning 5 tasini 4 qismicha ko'tariladi. Ya'ni 100 metrning 5 dan 4 qismini topamiz. Demak, 100 ko'paygan 5 dan 4. 100 bilan 5 ni qisqartiramiz, 20 qoladi. 20 ni 4 ga ko'paytirsak 80 metr chiqadi. Ya'ni koptok 100 metrdan tashlanadi va birinchi teginishdan keyin u 80 metrga ko'tariladi. Endi ikkinchi marta teginishdan keyin necha metrga ko'tarilishini topa olamiz. Buning uchun u yana bir marta yerga tekkandan keyin avvalgi ko'tarilish, ya'ni 80 metrning 5 dan 4 qismicha ko'tariladi. Demak, 80 metrni 5 dan 4 qismini topamiz. 80 ni 5 dan 4 ga ko'paytirsak, demak 80 ni 5 ga bo'lsak 16 chiqadi, 16 ni 4 ga ko'paytirsak 64 metr chiqadi. Ya'ni u 80 metrga ko'tarildi birinchi teginishdan keyin, yana qaytib tushib, demak ikkinchi marta teginadi va tepaga ko'tarilgan payt 64 metrga ko'tarilar ekan. To'g'ri javob esa bizda D javob bo'ladi. 6-savolimizning yechimi demak 80 ko'paytirilgan 80 ko'paytirilgan 80 teng bo'lishi kerak bizda. 20 ko'paytirilgan 40 ko'paytirilgan 20 ko'paytirilgan 3 burchakka. Demak, 3 burchak topish uchun 20 ko'paygan 40 ko'paygan 20 ifodani chap tomonga bo'lish qilib o'tkazamiz. Demak, 3 burchak teng bo'ladi bizda. 80 ko'paygan 80 ko'paygan 80 bo'lingan, demak 20 ko'paygan 40 ko'paygan 20. Endi qisqartira olamiz. 80 ni 20 ga bo'lsak 4, 80 ni 40 ga bo'lsak 2, 80 ni 20 ga bo'lsak 4. Demak, 4 ni 2 ni va 4 ni ko'paytirsak bizda natija 32 chiqadi. Shuning uchun bizda to'g'ri javob C javob bo'ladi. 7-savolimizning yechimi demak, mantiq quyidagicha edi. Har bir ko'p burchakning ichidagi son ko'p burchak tomonlari soniga ko'paytiriladi. Masalan, 4 burchakda 4 ta tomon bor, 6 ga ko'paytirsak 24 chiqadi. 3 burchakda 3 ta tomon bor, 4 ga ko'paytirsak 12 chiqadi. 5 burchakda 5 ta tomon bor, 7 ga ko'paytirsak 35 chiqadi. Endi mana shu ifodaning qiymatini hisoblashimiz kerak edi. Demak, ichkarida 3 burchak turibdi.
Bu sonunu 4'ün 3'ü kubatışımız bildirir. Yani 4'ün 3'ü kubatışsak 12 çıkardı. Ve onu 5 burçaya boyunca sollaşımız gerek. Ve koşuşumuz gerek 4 burçak içi de 7 diye. Demek 5 burçak içi de 12 bizde 5 kere 12'ni verirdi. Ve 4 burçak içi de 7 bizde 4 kere 7 28'i bildirir. Ve 5 kere 12 60, 28 koşadığı bu sek netice 88 çıkardı. Doğru cevap ise bizde S cevap bola. 8-ci savolimizdan keçaman. Demak, birlik kesmani 2 yarim katak olib turib, biz 10 birlik kesma, 4 birlik kesmadan nechta katakka ortiq ekanligini topishimiz kerak. Demak, birlik kesma 2 yarim katak bo'ladigan bo'lsa, 10 birlik kesmani topish uchun 12 yarim ko'paytiramiz. Demak, 12 yarim ko'paytirsak 25 ta katak egallaydi. 4 birlik kesmani topish uchun 4 ni 2 yarim ko'paytiramiz. Demak, 4 ni 2 yarim ko'paytirsak 10 ta katak egallaydi. Demak, 11'lik kesme bizde 25 katak, 4'lik kesme ise 10 katak ekan. Demek bu bundan neç katak köplüğünü topuşu için 25'ten 10'la yaramız. Ve ayrıca 15 katak köp ekan. Doğru cevabı ise bizde A cevabı olalım. 9. sorumuzdan geçelim. Demek ifadan hesablaşımız için. Demek bütün kısmı ile bütün kısmı koşamız. 4'lik 2'ni koşsak 6. Ve kasır kısmı ile kasır kısmı koşamız. Demek 6'dan 1, 5'ten 1'e 5'ten 3'ün koşuşumuz gerek. Demek mahajı 1 kalı yani 5, 5 duruyor için onların suratlarını koşamız. Demek 6 bütün 5'ten 1'e 3'ün koşsak 4 kalı. Kupayatırışımız gerek 17'den 10'ye. Demek aralar sonunu kasırıgı kupayatırışımız için aralar sonunu hem notoru kasırıgı otu alışımız gerek. Demek notoru kasırıgı otuşu için 6'ını 5'e kupayatırız 30 ve 4'ü koşup surat gözlemiz. Yani 34 taksım 5 kupayatırılıyan 17'den 10. 34 bilan 17ni qisqartiramiz, demak 2 qoladi 34-ning joyida. 5 bilan 10ni qisqartiramiz, 10 joyida 2 qoladi. Demak 2ni 2 ga ko'paytirsak, natija bizda 4ga teng chiqadi. To'g'ri javob esa bizda D javob bo'ladi. 10-chi savolimizdan yechimi, demak poyezd 700 km masofa bosmoqchi edi. U yo'lning birinchi qismida, ya'ni 350 km qismida 70 km taxmin soat tezlikda harakatlandi. Demak, mana shu yerga ketgan vaqtni topish uchun masofani 350 km ni tezlikka bo'lamiz. 70 ga bo'ladigan bo'lsak 5 soat vaqt ketgan bo'ladi. Endi u yo'lning ikkinchi qolgan qismida, ya'ni ikkinchi yarmida, demak 350 km masofa bo'ladi u ham tezligini 20 km taqsim soatga kamaytirdi. Demak, oldingi tezlik 70 km taqsim soat edi, 20 ga ayiradigan bo'lsak, keyingi qismda u 50 km taqsim soat tezlikda harakatlangan bo'ladi. Demak, ikkinchi qismdagi vaqtni topish uchun masofa 350 km ni 50 ga bo'lamiz, 7 soat chiqadi. Jami qancha vaqt ketadi deyilgan? Demak, birinchi qismga 5 soat, ikkinchi qismga esa 7 soat. Qo'shadigan bo'lsak, jami 12 soat vaqt ketadi shu yo'lni bosib o'tish uchun. To'g'ri javob esa bizda D javob bo'ladi. 11-ci savolimizdan keçimi, demak 120 ning nimchorak qismini topish uchun 120ni 8 ga bo'lamiz, 15 chiqadi. 120 ning chorak qismini topish uchun 124 ga bo'lamiz, 30 chiqadi. 120 ning nimchorak va chorak qismlari qo'shildi. 15 ga 30 qo'shildi va natijadan 5 ayrildi. Demak, 15 ga 30 ni qo'shsak 25, 5 ga ayrilsak 40 chiqadi. Hosil bo'lgan son 120 ning qanday qismni tashkil qiladi deyilgan, demak qanday qismni tashkil qilishni topish uchun 40 ni 120 ga bo'lishimiz kerak. Demak 40 ni 40 ga bo'lsak 1 chiqadi, 120 ni 40 ga bo'lsak 3 chiqadi. Ya'ni 3 dan 1 ga teng ekan. To'g'ri javob esa bizda C javob bo'ladi. 12-chi savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, har bir qatorda 20 tadan o'rindiq bo'lgan 15 qatorlik konsert zali bor. Demak, har bir qatorda 20 tadan o'rindiq bo'ladigan bo'lsa, 15 qatorda 15 kere 20 300 ta joy bo'ladi. Demak, har bir joy uchun bittadan chipta sotiladi va har bir chiptaning narxi 6 dollardan turadi. Demak, bir kunda ular bitta chipta 6 dollar bo'ladigan bo'lsa, 300 ta joy uchun 3 kere 300 kere 6, demak 1800 dollarlik chiptani sotadi ular. Endi 3 kun to'liq joylar to'lgan bo'lsa, qancha daromad ko'riladi deyilgan chipta savdosidan. Demak, bir kunda 1800 dollarlik chipta sotiladigan bo'lsa, 3 kun topish uchun 1800ni 3 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, 1800 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 5400 dollar bizda daromad ko'riladi chipta savdosidan. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi. 13-ci savolimizning yechimi, demak 450 ning 30%ini topib olamiz avval, uni topish uchun esa 450 ni 100 dan 30 ga ko'paytiramiz. Demak 450 ni bitta 0, 30 ni bitta 0 va 100 ni 2 ta 0 qisqarib ketadigan bo'lsa 45 kali 3 135 bo'ladi. Endi shu 450 ning 30%, ya'ni 135 ga teskari bo'lgan sonni topishimiz kerak. Demak 135 ni 135 taqsim 1 ko'rinishda yoza olamiz. Teskarisi esa surat va mahajini o'rnini almashadi, ya'ni 135 dan bir bo'ladi. To'g'ri javob esa A javob bo'ladi. 14-chi savolimizning yechimi, demak AOY yoyiq burchakda AOC va COE to'g'ri burchak deb berilgan va AOB burchak 16 gradus, DOY burchak esa 60 gradus deb berilgan. Demak, BOD burchak so'ralgan. BOD ni topish uchun BOC ni topamiz, COD ni topamiz va ikkalasini qo'shamiz. Demak, AOB bizda 16 gradus,
BOC'ni topish uchun AOC'dan AO'ni ayiramiz. Ya'ni 90 gradusdan 16 gradus ayirib tashlaydigan bo'lsak, BOC burchak kattaligi 74 gradus qoladi. Endi DOE burchak 60 gradus deb berilgan. COD burchak topish uchun COE burchakdan DOE burchakni ayiramiz. Demak, 90 gradusdan 60 gradusni ayiradigan bo'lsak, COD burchak kattaligi 30 gradus ekanligi kelib chiqadi. Bizdan BOD burchak so'ralgan. Demak, BOC ga COD ni qo'shamiz. Ya'ni 74 gradusga 30 gradus qo'shadigan bo'lsak, BOD burchak kattaligi 104 gradusga kelib chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 15-chi savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, kvadratning tomoni 20 cm deb berilgan. Shu kvadratning perimetrini 16 cm ga kamaytirish uchun tomonni qanchaga kamaytirish kerak deyilgan. Demak, biz avval kvadratning perimetrini topib olamiz. Demak, to'rtala tomon teng bo'lganligi uchun 20 cm ni 4 ga ko'paytirsak, perimetr kelib chiqadi. Demak, perimetr teng 4 kare 20 80 cm bo'ladi. Endi o'sha 16 cm ga kamayadigan bo'lsa, yangi kvadratning perimetri, demak, 80 dan 16 desak 64 cm bo'lishi kerak. Endi ikkinchi kvadratning tomonini topib olamiz. Demak, 64 ni 4 ga bo'lsak, ikkinchi kvadratning tomoni 16 cm ekanligini kelib chiqadi. Demak, avval kvadratning tomoni 20 cm edi, keyin 16 cm bo'lib qoldi. Demak, 20 dan 16 ni ayiradigan bo'lsak, 4 cm ga qisqargan bo'ladi. To'g'ri javob esa bizda A javob ekan. Yurtimizdagi matematika va zamonaviy texnologiyalarga ixtisoslashgan Al-Xorazmiy maktabi haqida eshitganmisiz? Orbital jamoasi Al-Xorazmiy maktabi tayyorlanuvchilari uchun yangi namunaviy testlar kitobini ishlab chiqdi. Kitob Al-Xorazmiy maktabi imtihonlariga juda ham o'xshash bo'lgan 10 ta variant va turista testni o'z ichiga yechimlari bilan qamrab oladi. Kitobdagi maxsus QR kodlar orqali har bir savolning yechimini video ko'rinishida bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Imtihonlarga oz fursat qoldi. Shunday ekan harakatingizni hozirdan boshlang. 16-chi savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, mana shu tenglikdan biz a ni topishimiz kerak ekan. Demak, a ni topish uchun biz avval chap tomonni o'zini hisoblab olamiz. Demak, biz avval qavsni ichini hisoblab olishimiz kerak. Demak, 4 dan 1 va 8 dan 1 ni qo'shish uchun birinchi qavsga 2 tadan beramiz. Shunda 2 kere 4 8 va 8 maxraji bir xil bo'ladi. Demak, 2 kere 1 2 va 1 ni qo'shsak, surat 3 ga teng chiqadi, maxrajimiz esa 8 ga teng. Demak, 5 dan 1 ni endi 8 dan 3 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, 1 kere 3 3, 5 kere 8 40 bo'ladi. Demak, ifodalarning chap tomoni 40 dan 3 ga teng bo'ldi, o'ng tomoni esa 160 dan a ga teng. Endi ikkita kasr teng bo'lyapti va kasrning maxraji 4 marta ortyapti. Demak, kasrning qiymati o'zgarmay qolishi uchun surati ham 4 marta ortishi kerak. Demak, a soni bizda 3 dan 4 marta katta son. Ya'ni a bizda 3 kere 4 12 ga teng. To'g'ri javob esa bizda B javob bo'ladi. 17-chi savolimizning yechimi, demak, chorshanba kundan 100 kun oldingi kunni topishimiz kerak. Demak, hafta kunlari har 7 kunda takrorlanganligi uchun 100 ni 7 ga bo'lamiz. 14 haftayu 2 kun chiqadi. Demak, chorshanbadan 14 hafta oldingi kun yana chorshanba bo'ladi va 2 kun orqaga qaytadigan bo'lsak, chorshanbadan 1 kun oldin seshanba, yana 1 kun oldin dushanba. Demak, 100 kun oldingi kun dushanba kuniga to'g'ri kelar ekan. Shuning uchun bizda C javob to'g'ri javob bo'ladi. 18-chi savolimizning yechimi, demak, Tohirning yoshi ukasining yoshidan, demak, 5 yoshga katta deyilgan va Tohirning tug'ilgan yili 2009 deb berilgan. Demak, ukasi undan 5 yilga keyin tug'iladigan bo'lsa, ukasi undan 5 yoshga kichik bo'ladi. Demak, 2009 yildan 5 yil keyingi yil bu 2014 yil. Ukasi 2024 yil necha yoshga kiradi deyilgan? Demak, 2014 yil tug'iladigan bo'lsa, 2024 yil 10 yoshga kiradi. To'g'ri javob bizda shunday qilib D javob bo'ladi. 19-chi savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, birinchi quvurdan 2 soatda 160 litr suv kiradigan bo'lsa, 1 soatda 162 ga bo'lsak 80 litr suv kiradi. Ikkinchi quvurdan esa 3 soatda 90 litr suv chiqib ketadi. Demak, 1 soatda qancha chiqib ketishini topish uchun 90 ni 3 ga bo'lsak 30 litr chiqib ketadi. Demak, birinchi quvurdan 1 soatda 80 litr kiradi, ikkinchi quvurdan esa 30 litr chiqib ketadi. Demak, hovuzdagi suv 1 soatda 50 litrga ortadi. Qachon bu hovuzning yarmi to'ladi deyilgan? Demak, avval biz hovuzning yarmini topib olamiz. Demak, hovuzning hajmi bizda 3000 litr deb berilgan. Yarmini topish uchun 2 ga bo'lsak 1500 litr bo'ladi hovuzning hajmining yarmi. Demak, har soatda 50 litr qo'shiladigan bo'lsa, 1500 ni 50 ga bo'lsak, 30 soatda jami 1500 litr qo'shilib, demak, hovuzning yarmi to'ladi. Shunday qilib bizda 30 soat B javob to'g'ri javob bo'ladi. 20-chi savolimizning yechimi, demak, B soni bizda A plus 1 ga teng, C soni B plus 1 ga teng, D soni esa C plus 1 ga teng. Bizda C soni 20 deb berilgan, demak, B ni topishimiz mumkin, demak, C soni B ga 1 ni qo'shganimizga teng edi. Ya'ni B ga 1 ni qo'shadigan bo'lsa 20 chiqishi uchun B bizda 19 bo'lishi kerak. D soni esa bizda C ga 1 ni qo'shilganiga teng edi. C 20 bo'ladigan bo'lsa, 1 ni qo'shsak D soni 21 bo'ladi.
Endi b soni a ga 1 ni qo'shganimizga teng. B bizda 19 ga teng. Demak a ga 1 ni qo'shsak 19 chiqish uchun a bizda 18 chiqish kerak. Demak d qo'shilgan a ayrilgan b ifodaning qiymati qaysi songa teng bo'ladi deyilgan. Demak d bizda 21, a bizda 18 qo'shamiz va b 19 ni ayirishimiz kerak. Ayirsak bizda ifodaning qiymati 20 ga teng chiqadi. 20 esa bizda c ga teng edi. Demak mana shu ifodaning qiymati c ga teng chiqadi. To'g'ri javob bizda c javob bo'ladi. 21 savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak avtomobil zavodi 5 kun har kuni 27 ta mashina ishlab chiqaradigan bo'lsa, jamimizda 5 kali 27 135 ta avtomashina ishlab chiqargan bo'ladi. Endi u jami 9 kun ishlagan edi. Demak bizda qoladi 4 kun. Va mashinalar soni jami 255 ta ishlab chiqargan, 135 tasini dastlabki 5 kunda bo'ladigan bo'lsa, qolgan 4 kun ishlab chiqargan bo'ladi. Demak qolgan kunlarga nechta mashina ishlab chiqarilgan topamiz. Buning uchun 255 tadan 135 ni ayirsak 120 qoladi. Ya'ni 4 kunda u 120 ta mashina ishlab chiqargan. Har kuniga nechta darligini topish uchun 124 ga bo'ladigan bo'lsak, 30 ta mashina to'g'ri keladi. Demak, to'g'ri javob bizda A javob bo'ladi. 22 savolimizning yechimi. Demak, ikkita natural sonning yig'indisi 101 ga teng. Ularning ko'paytmasi eng ko'pida necha bo'lishi mumkin deyilgan. Demak, bu sonlarimiz 1 va 100 bo'lganda yig'indi 101 chiqadi, ko'paytmasi esa 100. Va 2 va 99 bo'lganda demak yig'indi 101 chiqadi, ko'paytmasi 198. 3 va 98 bo'lganda demak yig'indi 101 chiqadi, ko'paytmasi esa 294. Demak sonlarimiz bir-biriga qanchalik yaqin bo'ladigan bo'lsa, ko'paytma ortib boryapti. Demak 101 bo'ladigan yig'indisi va bir-biriga eng kam farq qiladigan sonlar bu 50 va 51. Qo'shsak 101 bo'ladi. Demak 50 ni 51 ga ko'paytiradigan bo'lsak, ko'paytma eng katta qiymati 5050 chiqadi. Demak to'g'ri javob bizda C javob ekan. 23 savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak bizda tomoni 8 birlikka teng bo'lgan kvadrat berilgan va uning ichiga doira chizilgan. Kvadratning mana shu doiradan tashqari qismidagi yuzasini topishimiz kerak ekan. Demak bizda doiraning markazidan kvadrat tomonigacha bo'lgan masofa radius bo'ladi. Demak bu masofa ham radius. Demak ikkita radius bizda mana bu masofani beradi. Bu masofa esa bizda kvadratning tomoniga teng. Ya'ni ikkita radius bizda 8 ga teng. Bundan doiraning radiusi 4 ga teng ekanligini topib olamiz. Endi bo'yalgan sohaning yuzini topish uchun kvadratning yuzidan doiraning yuzini ayirib tashlaydigan bo'lsak, bo'yalgan sohaning yuzi kelib chiqadi. Demak kvadratning yuzi tomon 8 bo'lgani uchun 8 ni 8 ga ko'paytiramiz, 64 kvadrat birlik bo'ladi. Doiraning yuzini topish uchun pi kvadrat formuladan foydalansak, radius o'rniga 4 qo'ysak, 4 ning kvadrati 16, pi ga ko'paytirsak 16 pi bo'ladi. Demak bo'yalgan sohaning yuzini topish uchun jam kvadrat yuzi 64 dan ayirishimiz kerak doiraning yuzi 16 pi ni. Demak 64 dan 16 pi ayrilgani bu bizga bo'yalgan sohaning yuzini beradi. Demak to'g'ri javob bizda C javob bo'ladi. 24-chi savolimizning yechimi. Demak 1, 2 va 3 raqamlardan foydalangan holda nechta uch xonali son tuzish mumkin deyilgan. Bunda raqamlar takrorlanmasin deyilmaganligi uchun raqamlarni takrorlash mumkin bo'ladi. Demak birinchi xonaga 3 xil, ya'ni uchrasidan bittasini qo'yish mumkin. Ikkinchi xonaga ham 3 xil, uchrasidan bittasini qo'yish mumkin. Uchinchi xonaga ham uchrasidan xoliga bittasini qo'yish mumkin. Demak jamimizda 3 x 3 x 3 27 xil son tuzsa bo'lar ekan. To'g'ri javob bizda A javob bo'ladi. 25-chi savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak 6 ta sonning yig'indisini y6 deb belgilaydigan bo'lsak, yig'indisini topib turib 6 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda o'rta arifmetika kelib chiqish kerak. Demak y6 ni bo'lsak 6 ga bizda 15 chiqib kelish kerak. Demak bundan 6 ta sonning yig'indisini topishimiz mumkin. Yig'indisini topish uchun esa ularning sonini o'rta arifmetikaga ko'paytiramiz. Ya'ni 6 ni 15 ga ko'paytirsak 6 ta sonning yig'indisi 90 ga teng chiqadi. Endi o'sha sonlarga bitta son qo'shilyapti. Demak sonlar soni 7 ta bo'ldi. Ya'ni yig'indi 7 son yig'indisini endi ularning soniga 7 ga bo'lishimiz kerak. Shunda o'rta arifmetika kelib chiqadi 18. Demak 7 ta sonning yig'indisini topish uchun 7 ni 18 ga ko'paytiramiz. 126 chiqadi. Demak endi 6 ta songa bitta son qo'shish orqali 7 ta son yig'indisi hosil qilingan. Demak o'sha sonni o'zini topish uchun 7 ta sonning yig'indisidan 6 ta sonning yig'indisini ayirishimiz kerak. Demak 126 dan 90 ni ayiradigan bo'lsak 36 chiqadi bizda 7-chi son. Demak to'g'ri javob bizda D javob bo'ladi. 26-chi savolimizning yechimi demak quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Demak 2x qo'shilgan bir soni bizda 25 dan kichik bo'lishi kerak. Demak tensizlikda birni tensizlikning o'ng tomoniga olib o'tadigan bo'lsak, ayirish bo'lib o'tadi. 25 dan birni ayirsak 24 qoladi. Ya'ni 2x ifoda 24 dan kichik bo'lishi kerak. Bundan tensizlikning ikkala tarafi 2 ga bo'ladigan bo'lsak, x soni 12 dan kichik bo'lishi kerak. Demak endi shu tezlikda qanoatlantiruvchi eng katta juft son 12 bo'la olmaydi. Demak bunda 12 dan kichik sonlardan qarashimiz kerak juft sonlarni. Demak 12 dan kichik bo'lgan va eng katta juft son bu 10 ga teng. Demak tezlikning eng katta juft yechimi 10 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob esa bizda B javob bo'ladi.
27-ci savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, A mulohaza bizda berilganki, tub sonda faqat 2 ta karaliga ega deb. Demak, A mulohaza noto'g'ri, chunki bizda tub sonlar faqat 2 ta bo'luvchiga ega bo'ladi, karaliga emas. B mulohaza berilgan, ixtiyoriy juft son kamida 3 ta bo'luvchiga ega deb. Bu mulohaza ham noto'g'ri, chunki 2 sonni oladigan bo'lsak, u juft son, lekin u 1 va 2, ya'ni 2 ta bo'luvchiga ega, kamida 3 ta emas. Demak, B mulohaza ham noto'g'ri. Demak, A ham B ham noto'g'ri. Bizda nechtasi to'g'ri deyilgan? Demak, hech qaysi to'g'ri emas. To'g'ri javob esa bizda A bo'ladi. 28-chi savolimizning yechimi. Demak, mana bu 6 xonali son bizda 9 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak. Demak, 9 ga qoldiqsiz bo'linish uchun uning raqamlari yig'imiz 9 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak. Demak, raqamlar yig'imini topamiz. 7 qo'shilgan 3 qo'shilgan 4 qo'shilgan yulduzcha qo'shilgan 1 qo'shilgan 2. Demak, ma'lumlarni qo'shib chiqadigan bo'lsak 17 chiqadi. Qo'shilgan yulduzcha bizda 9 ga bo'linishi kerak. Demak, 17 dan katta 9 ga bo'linadigan bu 18. Bu yig'im 18 bo'lishi uchun yulduzcha bizda 1 ga teng bo'lishi kerak. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 29-chi savolimizning yechimi, demak, Humoyun va Zafarning yoshlari bo'linmasi 3 ga teng deyilgan. Ya'ni qaysi birindir yoshi ikkinchisidan 3 marta katta. Agar biz Humoyunni Zafardan katta deb oladigan bo'lsak, Zafarning yoshini x desak, Humoyunning yoshi 3 marta katta bo'ladi, ya'ni 3x bo'ladi. Ularning yoshlari yig'indisi 80 deyilgan. Demak, 3x ga x ni qo'shsak, bizda 80 chiqish kerak. Demak, 4x 80 ga teng, x teng 20. Demak, Zafarning yoshi 20 da, Humoyunning yoshi esa bu 20 bo'lsa, 3 marta katta bo'lsa 60 bo'ladi. Ularning yoshlari ko'paytmas so'ralgan. Demak, 20 ni 60 ga ko'paytirsak 1200 chiqadi. Va masalan, sizning ikkinchi holatida ham xuddi shunaqa javob chiqadi. Ya'ni, agar Zafar Humoyundan katta bo'ladigan bo'lsa, Humoyunning yoshi 20 yosh, Zafarning yoshi 60 yosh chiqadi. Unda ham ko'paytiradigan bo'lsak, javob 1200 chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda D javob bo'ladi. 30-chi savolimizning yechimi, demak, ketma-ketlik quyidagicha bo'ladi. 34 soniga 34 ning raqamlari yig'indisi qo'shilgan. Ya'ni 3 ga 4 ni qo'shsak 7, 34 ga 7 ni qo'shsak 41. Keyingi sonni hosil qilish uchun 41 ga 4 va 1 ning yig'indisi qo'shilgan. Ya'ni 4 ga 1 ni qo'shsak 5, 41 ga 5 ni qo'shsak 46 chiqadi. Demak, endi keyingi sonni hosil qilish uchun 4 ga 6 ni qo'shsak 10, 46 ga 10 56. Demak, 5 ga 6 11, 56 ga 11 67. 6 ga 7 13, 67 ga 13 80 bo'ladi. 8 ga 0 8, 80 ga 8 qo'shsak 88 chiqadi. Demak, keyingi sonni hosil qilish uchun raqamlar yig'indisiga 88 o'zini qo'shishimiz kerak. Demak, raqamlar yig'indisi 8 ga 8 16, 88 ga 16 ni qo'shadigan bo'lsak, demak, keyingi son bizda 104 chiqadi. To'g'ri javob esa bizda A javob bo'ladi.